Assalomu alaykum. Kod yozuvchi maxsus Spring'dan boshlang'ich darslarga xush kelibsiz. Yana bir marta assalomu alaykumlar. Sizlarni Spring darslarida ko'rib turganimdan bog'oyatda xursandman. Bugun sizlar bilan Spring'da annotatsiyalarni o'rganishni boshlaymiz. Annotatsiyalar bilan ishlash juda muhim. Shu paytgacha sizlar bilan shu binlarni yaratish, binlardagi shu dependensiyalarni ko'rsatish, hokazolarni barchasini XML orqali ko'rsatib qo'ydik. Ya'ni Spring'a biz shularni XML orqali yozib, unga taqdim qilgan edik. Hozirda real loyihalarda ko'p holatlarda shu annotatsiyadan foydalanishadi. Ya'ni shu binlarni ko'rsatish, binlardagi deylik o'sha dependensiyalarni avtovarid qilish, ularni inject qilish, hokazolarni barchasini annotatsiyalar orqali bajarib qo'yiladi. Biz ham shunga mana Xudo xohlasa sekin-sekin qilib o'rganib kelyapmiz. Birinchi navbatda shu XML'larda o'rganish, yozishni o'rganib oldik. Endi mana sekin annotatsiyalarda ishlashni o'rganishni boshlaymiz. Demak, sizlar bilan Spring annotatsiyalarini o'rganishni boshlaymiz. Mana shu darsdan boshlab, ular juda ham ko'p. Mana bitta ko'rib turgan bo'lsangiz, maqolada otti kallasi qilib qo'yilgan. Ya'ni soni juda ham ko'p, o'zi otti kallasi emas, lekin o'rgansa bo'ladigan oddiy-oddiy annotatsiyalar. Demak, annotatsiya o'zi nima narsa? Shu haqida bir gaplashib olsak, annotation bu tag bo'lib, u Java'dan compilator yoki JVM tomonidan ishlatilishi mumkin bo'lgan qo'shimcha ma'lumotlarni ko'rsatish uchun ishlatiladi. Ya'ni bu oddiygina tag, u klassni tepasiga, interfeysni tepasiga yoki deylik metodga yoki o'zgaruvchi yozilishi mumkin va u annotatsiyalar shu JVM yoki JVM tomonidan ishlatiladi va ishlatilish natijasida deylik o'sha klassga yoki o'zgaruvchiga yoki metodga qandaydir o'zgartirishlar JVM tomonidan kiritilishi mumkin bo'ladi. Xo'p, darsni yana o'zingiz o'qib ko'rasiz, chiroyli qilib yozib qo'yilgan. Mana shu maqola, ya'ni dasturda tushkuzda chiroyli annotatsiyalarga maqolalar yozilgan. Demak, Spring Annotation, Spring'da annotatsiyalar juda ham ko'p va u shu Spring'da ishlashni juda osonlashtiradi. Masalan, oddiy qilib aytadigan bo'lsak, sizlar bilan biz binlarni yaratish uchun XML'ga borib, XML'da mana shu klassda mana bunaqa bin yarat, uni nomi mana bunaqa bo'lsin deb o'zimiz yozib qo'yar edik. Shu narsani ham oddiygina annotatsiyalar orqali bajarib ko'rsak bo'ladi. Ya'ni XML'dan qochib, oddiygina annotatsiyalar orqali binlarni yaratish, o'sha binlardagi kerakli dependensiyalarni ko'rsatish, ularni avtovarid qilish, hokazolarni ham annotatsiyalar orqali bajarsak bo'ladi. Hali bu boshlanishi, umuman oladigan bo'lsak, Spring'da annotatsiyalar juda ham ko'p. Shu Spring'dagi integratsiyalar uchun, Spring'ni o'zini konfiguratsiya qilish uchun ham annotatsiyalardan foydalansa bo'ladi. Demak, sizlar bilan bugun Xudo xohlasa komponent annotatsiyasi haqida o'rganishni boshlaymiz. Demak, komponent annotatsiyasi bin yaratish uchun ishlatiladi. Ya'ni komponent klass tepasiga yoziladi va bu klassdan Spring bin yaratib, uni IOC konteynerga joylashtiradi. Ya'ni biz bitta klassdan bin yaratishni xohlaymiz. Shu paytgacha sizlar bilan bin yaratmoqchi bo'lsak, mana namunaga qaraydigan bo'lsak, mana mana qilib yozardik. Ya'ni falonchi papkada turgan falonchi klassga borgin, ya'ni student servis klassiga borib, undan bitta obyekt olib, ya'ni bin yaratib, unga student servis degan nom bergin deb. Ya'ni binni nom student servis bo'ladi va u xullas mana shu yaratilgan binimiz IOC konteynerga joylashtiriladi. Mana bu joyda student repository degan bitta klassimizdan bin yaratganmiz va uni nomi student repository ekan. Demak, IOC konteynerda bizda ikkita bin bor ekan. Endi shu narsani biz oddiygina komponent annotatsiyasi orqali qilsak bo'ladi. Ya'ni komponent annotatsiyasini klass tepasiga yozib qo'yamiz va Spring bizda o'sha klassdan borib bitta bin yaratib, o'sha binni IOC konteynerga joylashtiradi. Va bu yerda muhim narsa shuki, klassi nomi komponent klassi nomi binni nomi bilan bir xil bo'ladi. Faqat shu kichik harflar boshlangan bo'ladi, xolos. Va hozir buni o'zgartirsak bo'ladi. Endi kamchiliklari bor, kamchiligini uni keyin ko'ramiz. Keyinroq oldin sizlar bilan mana bu kodda nima ish bo'layotganini ko'rsak. Demak, bizda student servisimiz bor, uning ikkita dependensiyasi bor. Demak, ichida bitta metodi bor. Dependensiyaga kerakli metodlar yozib qo'ygan, ya'ni getter setterlar yozilgan. Demak, biz mana bu joyda student servisdan bitta bin yaratdik, o'sha ikkita dependensiyasiga, ya'ni qiymatni shu o'zgaruvchi qiymat berdik. Va mana binni nomini student servis deb nomlab qo'ydik. Xo'p, endi biz nima ish qilamiz? O'sha mana shu yozilgan keyin mana buni keyin o'zgartiramiz. Student repositoryimiz bor, demak student repository klassimiz bor ekan va undan bitta bin yaratilgan. Va binni nomi komponent student repository ekan. Endi biz aytmoqchimiz, oshna Spring aytmoqchimiz, mana shu klassdan o'zing bin yarat, biz uni XML'ga yozib o'tirish xohlamaymiz demoqchimizda. O'shuning uchun biz nima qilamiz? Oddiygina komponent annotatsiyasidan foydalanamiz. Ya'ni org.springframework.stereotype'dan foydalanib, mana komponent annotatsiyasini yozib qo'yamiz. Va shuning bilan Spring bizda
Ha ma kampanya anlatacaksın kura dedi. Abi, vay dedim ben bundan ben bitti bin yaratacağım ki deyken dedi de bundan bitti bin yaratıp bunu ayak konteynerine dolaştırdı. Ve o şey yarattırılırken bin nomi student repository var. Yani ben bana haber et. Ben aslında ben bunu ben aptalçıza. Eskart kuysa bana. Bizde student yaratılırken bin nomi var. Yani bin. Şimdi biz sizler bile ben bu joyda yazıp koyacak. Bu Allah'a da başka bitti bin yaratırken bulamaz. Ben bunu aptalçıza zekan buru bırak. Yani Demek ki, kamet yapıp koyamam. Yani bırakıp yolsun şart demez. Şimdi, nümanı uzu, springli uzu, bizim klaslarımızı skandir çıkardı dedi. Ondaki yazılırken ana taslalarını kura dedi. Ve şu ana taslalar asası da şu binlerden gerekli, yani şu klaslarından gerekli binlerden yaratır. Yani bizim halatımız boyunca hazır student repository yaratır. Yine şunu bir teşhir kursak. Mera main'e boramız. Main klas'taki yine ben bu joyda ben bu uçurtturamızdım. Bana student repository obyektini olamiz. Mana buni olib turib i student repository o'zini yozib qo'ysa mana student repository save deb metin chaqiramiz. Xo'p, mana bu yoqqa turib turaversin. Endi hozir start beradigan bo'lsam, mana bu bizda hozir io containerda mana shu student repository bini topiladi va uning save metodi chaqiriladi. Lekin biz mana bu joyda io containerda hozir topilmaydi, xatolik bor, shuni to'g'rilaymiz. Mana bu joyda biz io containerda nima deydi XML konfigüratsiyada repozitoriyadan bin yaratib yozib aytib qo'yganim yo'q. Biz o'sha mana shu klassdan bin yaratish kerakligini oddiygina komponent annotatsiyasi orqali belgiladik. Xo'p, yaxshi. Endi qaynan bizda hozir xatolik sodir bo'ldi. Nima uchun mana shu binni topmadim ya? Aytyapti. No such bin defined bin definition exception. Ya'ni bunaqa repozitoriyadan bin yo'q ekan dedi. Bizda hozir Mana bu klasımızı kurganı yok ve o'shandan bin yaratmadı. Ne için? Sebebi Spring kaysi package'den borup o'sha package'de joylashgan klaslarını scan kılışı bilmem. Yani kaysi package'ni karab çıkıp o'sha package'de joylashgan klaslarda tegishli annotatsiyalar bo'lsa o'sha klaslardan binler yaratishni bilmem. Yani biz unga falan package'ga borup aytishimiz kerak edi. Spring'e o'zi aqllamasdan o'sha biz aytib qo'yishimiz kerak. Xo'p, o'shan uchun biz quyidagi yozuvlardan foydalanamiz. Bizda package scan degan tushuncha bor. Package scan degani bizning shu bin yaratilishi kerak bo'ladigan klasslarimiz joylashgan package bo'ladi. Ya'ni o'sha Packer'ga borib, bizni shu Spring yozilgan klassdan qarab chiqadi va kerakli klasslardan kerakli binlarni yaratadi. Xo'p, bu package scan'ni aytishning bir necha usuli bor. Hozir sizlar bilan XML orqali aytishni ko'ramiz. Demak, mana shu o'zimizning XML konfiguratsiya faylga mana shu bir qator so'zni yozib qo'ysak bo'ladi. Ya'ni context component scan base package dasturlar sushku uz dedik. Buning bilan mana bizning asosiy package'imiz dasturlar sushku uz o'sha dasturlar sushku uzni ko'rsatib qo'ydik. Ya'ni component scan degani mana shu package'dan borib komponentlarni scan qilib chiq degani. Base package ya'ni asosiy package dasturlar sushku uz degani. Endi dasturlar sushku точка uzni ichida yana boshqa metodlar bo'lsa masalan service controller dedik yani yana repozitoriylar bo'lsa yana boshqa packajlar bo'lsa ularni ham hammasini skaner qiladi biz shu eng asosiy packajni ko'rsatib qo'ysak bo'ldi demak o'ylamanki buni tushundingiz keyin startni bosadigan bo'lsak bizda hozir mana shu student repozitoriyni save metodi chaqirilishi kerak bo'ladi mana student service to deb chiqadi nimagadir ketmayapti student repository save deyishimiz kerak mana bunaqa qilib qo'ysak xato bo'ladi mana i mana qaytadan ishga tushsak hozir mana shu yozuv bizga ishga tushadi biz sud shundaki biz o'zimiz mana bu student repositoriydan bir yozib mana bu XML'ga yozib qo'yganimiz yo'q Spring'ni o'zi shu klassdan borib bitta bin yaratdi va Spring uni qayerda joylashganini mana bu component scanner'ga component scan'ga qarab bilib oldi va hokazo nimagadir til aylanmay qoldi keyin mana shu joyda mana shu darsni tugatamiz Keyingi darsda sizlar bilan mana bu student servis haqida va uni o'sha undan bin yaratish haqida gaplashib chiqamiz. Demak, videoga like bosish esingizdan chiqmasin, kanalimizga a'zo bo'ling. Keyingi darsda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling va har doimgidek dot pc and develop your